Man DJ emasman, pullik. Hammasini tushundim. Bitta ashula, bitta 1000 rubl. 900 yetsa oling sotib olib. 2 yil Yangi yurdim. oilangiz bilan baxtli bo'ling. A, rayon shunaqa. Хорошо. Siz hamma joyda bilasiz. Biza tarafga ham borgandingiz bir marta. Да, deb. Masalan, man ko'p hamma viloyatni bilmayman, to'g'risi. Bitta ikkita Toshkentga bo'lganman, Qarshida bo'lganman, Samarqandda bo'lganman. Qolgan joyda bo'lmaganman. Pulingiz ko'paysa aylantirasiz-da. Nima, negativ hammamizda. Pulingiz ko'payib boy bo'lasiz-ku. Носки sotib olsangiz o'ziga yangi. Jilop. Keyin хорошо. Keyin bizani aylantirasiz viloyatlarga o'zingizni tachkangizda. Tachka olsangiz, tachkangiz bormi? Bor-ku. Qani oqlar yuragimni. Ты русских не любишь? Я люблю. Я люблю другой по нация. Я не люблю тебя. Понял? Ты кто? В общем, Николай. А сколько у тебя? Yosh nima edi? Короче, esimdan chiqib ketib rus tili. Faqat bego bo'lib qolganman вообще hayotim. Turk qiz buncha xunuk. Onangizda turqi shunaqa chiroyli emas. O'sha uchun dadangiz olgan edi. Onangiz dadangizga xiyonat qilgandan keyin dadangiz "Иди нахуй" deb boshqasi bilan yuribdi. Onangiz nima qilib yuribdilar hozir? Kimlar bilan? U boshqacha yozmoqchi bo'ldi hozir. Man negativ tushunyapman hammani. Turk qiz buncha xunuk deb anavi nima o'zidan bor закон yoqib olganlar shunaqa yozadi. Детский. Ko'cha ko'rmaganga o'xshab. Shu man bitta yarimta kirasizlar-da, man qorinlarim og'rib qoladi. Вообще bitta yarimta hammaga tegishli emas. 2 kun ko'cha ko'rib, anavi ko'chani yoqib olasizlar-da. Man bir shapaloqga bormaysizmi? Bitta shapaloq ursangmi shunaqa. Kerak emas, hayot oddiy, oddiy. Hech kim hech kimdan zo'r emas. Unaqa oddiy. Man sizdan, siz mandan zo'r emas. Man ham Xudoni bir bandasi, siz ham. O'zingizdan ko'cha yoqib oladi. Undan ko'ra bir ko'tingizga yangi трусик bilan bir ikkita jilob oling. Носки. Toza yurishga o'rganing. Ko'chani yoqmasdan. Ko'cha shapaloq emas, gapirsang yig'lab yuboradigan shunaqa bo'ladi. Вообще gapirmang. Tavba. Molga o'xshamanglar. Undan ko'ra yurishni o'rganinglar ko'chaga. Ko'chalarda. Bunaqa dokumentingiz bo'lsa ham ba'zilaring qochasizlar militsiyadan. Дух yo'qda, ya'ni xuddi sizni osib o'ldirib yoki otib tashlaydigan dokumentingiz чёткий bo'lsa ham Piter, Rossiyada man ko'raman ko'p. Qochasizlar. Nimadan qo'rqasizlar? Yoki ana Bigoda bor закон singlar. 15ta ekan. Hayotda уровень ingiz bo'lsin, Bigoda emas. Bigo vaqtinchalik. Bir kunda bloklanib ham ketishi mumkin. Keyin nima qilasiz? Qayerda giroy bo'lasiz? Поздравляем, Николай. Nikola. Поздравляем. Yaxshi. Zo'r ekan. O'sha faqat o'zbeklar yaxshi ko'rmayapti mani. Ruslar yaxshi ko'ryapti, tushunmayapti-da mani. Hozir tushunib qolsa tavba deydi. Qaytib yaxshi ko'rmay qoladi.